Erkak kishiga asosiy 4 ta vitamin juda ham zarur bo'ladi. Birinchisi haqida gaplashamiz. Bu D3 mahsuloti. Ya'ni D3 ni kuniga 2 mahal iste'mol qilib yuradigan bo'lsangiz, organizmda moddalar mana shu jarayoni aktivlashadi, immunitet esa yuqori darajaga ko'tarib, infeksiyadan xalos bo'lishga yordam beradi. Bundan keyingisi esa bu omega 3 mahsuloti. Omega 3 6-9 mahsulotimiz losos baliqdan qilinadi. Kuniga 2 mahal ovqat bilan birga iste'mol qilish kerak. To'yinmagan yog' kislotasi organizmda moddalar mana shu jarayonni yaxshilab, eng muhimi mushaklarni mustahkamlanishga va qonni suyultirib berishga, yurakning me'yorda urishini ta'minlab beradi. Bundan keyingi mahsulotimiz bu Collagen Pro Plus mahsulotimiz. Ya'ni erkaklarga eng muhimi bo'lgan Collagen Pro Plus mahsulotini iste'mol qilish kerak. Sababi organizmimizga oqsil juda ham muhim. Birinchi navbatda organizmda 25 yoshdan so'ng oqsil kamayishi kuzatiladi. Buning iste'molidan so'ng oqsillar joyiga kelib, siz yosharishni boshlaysiz. Ikkinchisi esa soch to'kilishlarini oldini oladi, terilar qurishi, suyaklar mustahkamligini ta'minlab beradi. Va eng oxirgisi, eng muhimlardan biri bu Igneus mahsuloti. Igneus mahsulotini kuniga 2 mahal och qoringa iste'mol qilasiz. O'z tarkibida 3 ta noyob ekstraktni birlashtirgan bu mahsulotimiz organizmning immunitetini mustahkamlab, infeksiyalardan xalos qilib, testosteron gormonini aktivlashtirib, hattoki jinsiy quvvatni oshirib, erkakning haqiqiy quvvatini oshirib beradi. Agarda siz shu 4 ta mahsulotni doimiy iste'mol qilib yursangiz, albatta kasallik nimaligini bilmasdan organizmingizda yana ham mustahkam qilib yurasiz. Mahsulotlar haqida batafsil ma'lumot olishni xohlasangiz, hoziroq kommentariyaga o'tib, erkak so'zini yozib qoldiring.